Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib turgan ekanlar jamoa bilan. Orqadan bir kishi "Allohu akbar kabira valhamdulillahi kasira va subhanallohi bukratan va asila" debdi. Namoz tugagandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Hozirgi gapni kim aytdi?" dedilar. Orqaga qarab. Desa, haligi kishi "Menman" debdi. "Hayron qoldim" degan ekanlar. "Siz shu gapni aytganingizda osmon eshiklari ochilib ketdi" dedilar. "Nima degan bo'lsangiz, ijobat bo'ldi" dedilar. Bu voqeani aytib berayotgan buyuk sahobiy, buyuk sahobiyning o'g'li Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu aytadilar: "Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan shu gapni eshitganimdan beri mana shu duoni tark qilmayman" deydilar.